Mastlar olamin sayrayladim. Sayr etib men bir yoq hayrayladim. Eng ajab olam ekan bu olami. Sayr qilsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda bir to'ynuq ekan har bir bino. Ul binolarning içinde yo'q havo. Surisi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q. Aqrabolar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Be o'chog'u, be palosu, be tanur, be taomu.